İslam Makhachev UFC'nin oyunlarını toxtatışka çakırdı. U öz unvonini qachon va kimga qarshi himoya qilishini hal qilish iltimosi bilan tashkilot rahbariyatiga murojaat qildi. UFC fevralni Avstraliyada yoki martda Vegasda xohlaydimi? Ishonchim komil emas. To'g'risini aytsam, qayerda va kim bilan jang qilish menga qiziq emas. Men hech qachon raqiblarimni tanlamaganman. Faqat shartnoma yuboring va o'yin o'ynashni to'xtating, deb yozdi Islam Makhachev. Barchaga salom, vaqtingizni maroqli o'tkazishni tilagan holda, sizlar bilan doimgidek tahlil MMA kanali. Ushbu videoga like bosib qo'ygan bo'lsangiz, biz boshladik. UFC'da keyingi bekat 12 noyabr. Israel Adesanya Alex Pereira'ga qarshi. Bundan tashqari ikki amerikalik jangchi Michael Chandler Dustin Poirier'ga qarshi o'z kuchini sinab ko'rmoqchi. Ushbu turnirdan qo'shimcha daromad ishlab topishni xohlaganlarga kommentariyadagi OneXBet sayt ssilkasini eslatib o'tmoqchiman. Saytga kirib ro'yxatdan o'ting va o'z jangchingiz g'alabasidan yaxshigina pul ishlab toping. Promokod tahlil MMA. Islam hozirda chempion. Rossiyalik o'zining birinchi himoyasini 11 fevral kuni Avstraliyada vazndan qat'i nazar tashkilotning eng yaxshi jangchisi Alex Volkanovskiyga qarshi o'tkazadi, deb taxmin qilingan edi. U chempionlik jangiga tayyorligini va Volkanovskiyni muammosiz yengishini aytdi. Dustin Poirier va Michael Chandler o'rtasidagi jang 12 noyabr kuni bo'ladi va ularning g'olibi Islam bilan kamar uchun jang qilish imkoniyatiga ega bo'lishi ham mumkin. Islam kimni bo'g'adi unga farqi yo'q, lekin baribir pul janglari bor. Shunchaki jang emas, siz eng yaxshi jang qilishni xohlaysiz. Lekin UFC show va pul keltiradigan janglar olib borishni xohlaydi va olib borishi ham kerak. Hozircha Islam Makhachevga 3 nomzod bor: Alex Volkanovski, Dustin Poirier va Michael Chandler. Sizningcha eng yaqinroq bo'lgan raqib kim? Fikrlaringizni pastda kommentariyada yozib qo'ying. UFC yengil vazn toifasining 2 raqamli jangchisi Dustin Poirier Abu Dabida UFC 280 musobaqasida Charles Oliveira'ni muddatidan oldin mag'lub etib, yengil vazn toifasida yangi UFC chempioniga aylangan Islam Makhachevning jangidan hayratda qoldi. Uning gaplari: "Men juda ta'sirlandim. U oktagonga kirdi va iloji boricha osonlik bilan jang qildi. Hech qanday jarohat, qon, ko'karishlar yo'q va u jahon chempioni ekan. Men Islamning mahoratidan juda ham ta'sirlandim. Bu jang haqiqatdan ham ajoyib edi. Hozirgi vaqtda bu darajada siz bitta narsani qila olmaysiz. Ko'p qirrali jangchi bo'lishingiz kerak va u buni isbotladi. Men uni doimo parterda jang qiladi deb o'ylagan edim, ammo u stoykada turib Charles Oliveira'ni yiqitdi. Qoyil qolish kerak. U chiqdi, Charlesni hayratda qoldirdi va uni o'z o'yiniga olib chiqdi. Bu eng yuqori daraja edi", dedi Dustin Poirier. Rossiyalikning fikricha, uning navbatdagi raqibi Dustin Poirier va Michael Chandler o'rtasidagi jang g'olibi bo'lishi mumkin va Dustin bu qarama-qarshilikda yutqazmoqchi emas. "Endi bizda yangi chempion bor. U bilan yangi uchrashuvlar va yangi imkoniyatlar ochiladi. Men 15 yildan beri kurashaman. Hech qachon ketma-ket 2 jangda mag'lub bo'lmaganman. Ishonamanki, mening tajribam va ishim o'zi uchun gapiradi", deb qo'shimcha qildi Dustin Poirier. Eslatib o'taman, Dustin Poirier va Michael Chandler o'rtasidagi yengil vazn toifasidagi jang keyingi hafta, ya'ni 12 noyabr kuni Nyu-Yorkdagi UFC 281 turnirida bo'lib o'tadi. Ushbu jangda Michael Chandler g'alaba qozonsa ham yaxshi bo'lar edi. Makhachevga qarshi jangda hech bo'lmaganda intriga bo'lar edi. Agar Dustin g'alaba qozonib, keyin Islam bilan jang qilsa, ular bir-birlarini hozirdan hurmat qilishmoqda. Bu degani, ushbu jang na muxlislarga, na Dan White'ga kerak emas. Agar Chandler Dustin Poirier'ni mag'lub etib, Islam Makhachev bilan oktagonda qarama-qarshi kelsa, shuncha gapirgan gaplari uchun Islamga oktagonda qasos olish uchun zo'r imkoniyat bo'lardi. Eslatib o'taman, Islam va Oliveira jangi oldidan Michael Chandler Islamni bir necha bor haqorat qilgan va 100% Oliveiraga mag'lub bo'lishini ta'kidlagan. Islamni mag'lub bo'lishini kutayotgan edi. Mayerbek Hasiyev Makhachev va Oliveira o'rtasidagi jangni tanqid qildi. "Kim nima deyishidan qat'i nazar, jang mutlaqo qiziq emas", dedi liga rahbari ACA Bruce 47 turniridan keyingi matbuot anjumanida. "Kichik jang, yotib shunchaki bo'g'ib qo'ydi va tamom. U tez taslim bo'ldi. Oliveira yana biroz kutishi mumkin edi. U juda erta taslim bo'ldi. Muxlislar uchun ham yana ozroq kutib bersa ham bo'lardi. Hech bo'lmaganda professional jang sifatida biroz kutishi kerak edi. Taslimman deyishdan ko'ra uxlab qolish yaxshiroq bo'lardi. Chunki tezda taslim bo'lish UFC chempioni Oliveira yarashmadi. Bizning jangchilarimiz tezda taslim bo'lishmaydi.
Shu bilan birga Xasiyev 3 raund natijasiga ko'ra amerikalik Shon O'Malley'ga alohida qaror bilan mag'lub bo'lgan Pyotr Yanning jangini qayd etdi. Boshqa janglar ancha qiziqroq edi. Mening tushunishimga ko'ra Pyotr Yan eng yaxshi jangni ko'rsatdi. Shubhasiz va men ko'rgan jangga ko'ra Pyotr aniq g'alaba qozongan deb o'ylayman. Menimcha u siyosat tufayli yutqazib qo'ydi. Bu mening fikrim. Men bularning barchasida hech kim aybdor demayman, dedi liga prezidenti Mayrbek Xasiyev. Amerika Kickboxing Akademiyasi murabbiyi Javier Mendes. Yengil vazn toifasida sobiq UFC chempioni Habib Nurmagomedov o'z jamoasida qo'llayotgan temir tartib haqida gapirdi. Agar u jangchilarni charchaganini sezsa, ular uchun qandaydir komendantlik soatini joriy qiladi. Telefonlarini olib qo'yadi va uy qamoqiga oladi. U juda qattiq qo'l. Agar siz ruxsat etilganidan tashqariga chiqsangiz, u bunga juda yomon qaraydi. Chunki uning otasi shunday qilgan. Habib Nurmagomedovning murabbiy sifatidagi ilk katta muvaffaqiyati 22 oktyabr kuni UFC 280 musobaqasida uning do'sti, sparring sherigi Islam Makhachev Charles Oliveira'ni muddatidan oldin mag'lubiyatga uchratib, yengil vaznda bo'sh bo'lgan UFC chempionlik kamarini qo'lga kiritganida yuz berdi. 18 noyabr kuni Usman Nurmagomedovni chempionlik jangiga olib boradi. U Patrick Pitbull Frederdan Bellator chempionlik kamarini tortib olishga harakat qiladi. Tezkor yangiliklarimiz hozircha shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Shunda siz keyingi roliklarimizni birinchilardan bo'lib tomosha qilasiz. Barchaga xayr.